Taksichilik qilar ekan bemor 3 ta energetik ichgan. Toshkent shahrida bir kunda 3 ta energetik ichimlik iste'mol qilgan 29 yoshli yigit insult bo'ldi. Nevropatolog Hasan Tropovning Millar dasturida ma'lum qilishicha, kasalxonaga olib kelingan yigitda gemoragik insult aniqlangan. Ta'kidlanishicha, yigit taksichilik faoliyati bilan shug'ullanib kelgan. U uxlab qolmaslik maqsadida bir kunda 3 ta energetik ichimlik iste'mol qilgan. Mutaxassisning qayd etishicha, energetik ichimliklar odamning yurak-qon tomir tizimiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Uni me'yordan ortiq iste'mol qilish esa insult va infarkt kasalliklariga olib kelayotgani aytilmoqda. Hozirda bemorning holati qanday ekanligi ma'lum emas. O'zingiz ham ko'rdingiz, hali 30 kirmagan odam energetik ichib insult bo'lib qolgan. Insult bo'ldi degani bu tanasini yarmi ishlamaydi degan. Qo'lini, oyog'ini bemalol ishlata olmaydi, gapirishga ham qiynaladi va o'zini tanasini boshqara olmay qoladi. Bu aslida juda ham qo'rqinchli kasallik. Shuning uchun umuman energetik ichmang. Arzimagan 20 ming turadigan narsani deb davosi yo'q kasallikni orttirib olishingiz mumkin. Bu videoni energetik yaxshi ko'radigan tanishlaringizga jo'natib qo'ying.